Tashkent Motors'dan ajoyib aksiya. Bitta elektromobil, 3ta mikroavtobus va boshqa qimmatbaho sovg'alar sovringa qo'yilgan. Aksiya ishtirokchisiga aylanish uchun avtosalon Instagram profiliga obuna bo'lishingiz va Jack M3 yoki M4 mikroavtobuslardan biriga kamida 50% to'lov qilishingiz kerak bo'ladi. 2024 yil 1 yanvardan imtiyoz davri tugaydi va narxlar ko'tariladi. Aksiya esa 20 dekabrgacha davom etadi. Shu muddatgacha ulgurib qoling. Madding ravo. Men dunyoga erta keldim yor. Sevgim mening kechgan sevgim. Do'stlar, Namangan Norin mashina bozoridamiz. -12 gradus desam adashmayman, sovuq o'ta kuchli bo'lyapti do'stlar. Qalin-qalin mana zo'r bozor ham qalin kiyib olgan, baribir o'tib ketyapti sovuq. Hamma mana mashina takar, mashinalar ham kam sovuqligiga. Lablarni mana shu qotirib yuboryapti, bori to'g'ri. Assalomu alaykum. Mana bu minoxilarni 10-15, undan tashqari Germanski Minomax kompaniyasini 15%lik, undan tashqari 16%lik minoxilarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar, hoziroq buyurtma beramiz, yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shu ichiga kirasizlar. Biz navbatdagi katta aksiyamizni boshladik. Ushbu aksiyamiz yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni ayni vaqti. Musofir farzandingizdan otajon, onajon, jannatim, onam hamda Ka'batulloh maketidagi ushbu sovg'alarimizni o'z yaqinlaringiz uchun buyurtma bering. Ularni xursand qilish bilan bir qatorda Qur'oni Karim o'qitib, savoblariga ham sherik bo'ling. Ushbu navolarimiz ichida Qur'oni Karim, tasbehi, zamzam suvi, mushkambar, yumshoqqina bo'lgan joy namozlari hamda bir qancha qo'shimcha mahsulotlari mavjud. Asosiysi, bu go'zal sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Inshaalloh sizni uyingizgacha yetkazib beramiz. To'g'ri, shuning uchun ehtiyot bo'lamiz akalar. O'tinlarni jamlaymiz. Bundan buyog'i qish boshlandi aka. Qish o'chog'i tur uyinga bor. Kanalda yotib olib, ko'rpachkani issiqda ko'k choylarni ichdi, bakar oyoqda almashtirib yotaverasizlar. Biz xudo xolasa boshladik aka. Nexia 1, Nexia 2 lardan chiroyli qilib egalaridan ko'rsataman. Kanaldan yiroqlashmanglar jigarlarim. Like bosib o'shingizdan chiqmang. Vop, shiz kiyim olganman jigarlar. Issiqroq gap. Ha aka. Nima? Sovuq bo'lyaptimi, bo'lmayaptimi aka? Ayting o'zingiz. Sovuq. Mana do'stlar, bozorda haliginaqa perchatka yo'q, imkoni yo'q do'stlar. Qo'limizda g'ancha mana строительный перчатканы алдым. Каналга обуна бойлар. Бу я қийин бўлиб кетяпти. Мен айтам, мана люклари ўрнатилган экан, типа дўстлар, худди шу рекламани ҳозир эгаси рухсат. Мошина реклама қилиб қўяман жигарлар. Бозор ҳар доимгидан мошина оз. Совуқ, метанлар ўчирт, бензин ҳам ўчирт. Хуллас ёмон бўляпти бу яққа келар. Келаверасизлар. Бу ака сиздан эмасми? Йўқ, эгалари ичида ўтирибдилар. Негаси нима деяпти буни? Luklari ham do'stlar, endi qo'yilgan ekan mana bu. Yasama luk deydi-yu. Voy aka, qo'shib qo'yaman reklamaga. Necha buni yili? 10. Pulini bilib qo'y. Kraskasi qanaqa? 10%. Yurganichi? 350. Hop bo'ladi. 350 ming yurgan, 2010, 6,5 ming do'stlar kami bor ekan. Endi hali bozor qilmagan, chunki hamma hozir keldi. Uka shart emas. Reklama deyapti, menimcha tonirovkasiga ruxsat yo'q bo'lsa kerak. To'g'rimi aka? Ana uchundir. Bo'laveradi. Xullas do'stlar, davom etamiz. Buni ega sizdan emasmi bu? Qo'shib qo'yaymi? Ketdik mana akamiz. Aka, charchashlar yo'qmi o'zingizda? Yo'q, rahmat. Yili nechchi buni? 2013. Kraskasi qayerda? Kapot krilo chap tomonda. Kapotda, kriloda do'stlar, chap tomonda bor avtomashina. Akalar, tonirovka orqalariga qilingan. Balonlari mana ko'rib turibsizlar. Yangi ekan balon aka, to'rttasi bir xilmi shu? Probegi qancha shat? 336 000 probeg do'stlar, motor yangi qilingan, 1.6 motor. Kondisionerlari bor do'stlar, akkumulyatorlari yangi, mukammal. Choklari, mana sizlarga holati. Mana uch mana usitr. Yechilmagan usitr aka? Yechilmagan. Usitr do'stlar, yechilmagan demal murojaat qilaverasiz. Chihuli ham yangi, salonlarimiz ukam deganlarga salon qismlarini ko'ringlar. Linonum holat, chihul, patalga qismlar, stoker ukam deganlarga stoker murojaat qilasizlar. Xo'p, deganlarga mana aka orqa tomondan ham ko'rinishar. Aka, qayerdagi mashina? Norin. Norin, mesni do'stlar, shu yerda mashinasi. Choklar ukam deganlarga kamermetan va bu tomondan ham anasida ko'rinishi. 90 tali balon, bitta ochaman endi aka. Ana do'stlar, ko'rilar holat. Zapaska, damkrat, hammasi joy-joyda. Qancha endi bu shib? 7000 so'rayapsiz aka. 7000 kam bor.
Variant ki biraz mı variant ki? Bazar kanca kılıyor. Bazar indi başlandı. Bazar dostlar indi başlandı. Bundan bir ayı böyle adı da olası. Variant ki geliş almayalım zeker müracaat kılası. Neç pul bari? Altın etrafı bir ortası geliyor ki? Yok altından tek para. Altından tek para. Telefon numarı da ayı. 93 545 0675 Keleştirip çıralı kılıp birerimiz hükem diye yaptı. Bazarga satken hop çıkarmıyoruz. Benim oğlum müracaat kılıyor aslında. Bir tane dükkan hanası var değil mi yoktu? Böyle uğra. Özlerim normal deyken eker. Norum, meski maşını eken. Karimesi yok, ücretler tozlu. Gapı yok eke, bazayla habersin. Devam et tamir eker. Benim oğlum müracaat kılıyor aslında. Yine bir tane eksi iki var eken dostlar. Yılın et çeke onu. 10. Kraskası kanaka? Top toza, radlo. Kraskası dostlar var top toza. Ha, bana mı? Ha. Lübü cöge bar teşirte olur, hadi mi? Amma cevap, uzun et. Yürgeni kan çeke bunu? Buffer'lar geçiyor. 240.000 Ülken buffer'ları geçiyor uzun ekide yaptı. 240.000 yürgen. Ben sırada patronlukları görmüşüm. Hiç kayıra almışım ege. Naftan şeyine. Bro altimatör dostlar, kurur aslar. Konuşum ki. Pultu bar. Bağlar ona dostlar. Yürgeni kan çeke dediniz? Pravegin 240.000 240.000 yürüyen dostlar. Benzin gaz yürüyor adı hakim. Ana dostlar görüyorlar. Halatı, nasip diyorlar. Sidiyenye çıxıl. Atalki kısımları. Stoykaları, kendikanlarına stoykaları. Çünkü kölgen dostlar da yaptı. Start topları var. Ve bu salonlar ne? Kurtuluslar halatlar. Tanirovki. Çak kısımları dikenlerine çakları hakim. Tamamen halatlar. Murojaat qilasizlar. Hamma yo'q chatdi ukam deya. Mashina bo'lmishimka. Puli qancha buni aka? Yaqin dostlar ozgina kami bor. Mana o'zi ham yo'q, mashina top toza ekan deganlar murojaat qilasiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor 64 qildi. 64 qildi. Bu kimdan aka? Buni bilmadim. Nomerni ayting. 94'lü 595 Variant bank şirma kılalımız. Bank kılberimiz kemik. Bank kıber oramız dostlar. Kemik'e yetmeyi koyanlık. Atak köprak nakti yaplaş oramız demekte. Hake bazar izi versin. Sağ ol böyle. Cigarlar müracaat kıl orasılar. Tak devam etmemiz hakeler. Bana akıllı moşunlar var. Kırıl tüsü koptu moşunlar gibi cigarlar. Hoş beyim hakem. Ne için bunu ilişip? 15. Kras kas qanaqa? Kendi seniz. Yollarga mashina qo'yib. Ikki teshik. Orqa keldi. 2015 dostlar, linonim qilingan chexol. Last bu Epica rulmaki yo Captiva'mi? Captiva shakliga. Captiva rul dostlar, audio tizimini boshqaruv tizimasi, maytlarini qaranglar jigarlar. Jab bo'lak chaqib qo'ygan chexol, tapetkan ustiga patalkilar, koja shipka dostlar, bemalol murojaat qilasizlar va bu tomondan stoykalari dostlarim, ona gapsiz yo'q. Tandirovkalarni ham ko'ryapsizlar do'stlar. Tristar balon, archa balon, yumshoq balon ko'pchilik biladi do'stlar. Ana, tashqi ko'rinishi bitta ko'rlar akalar. Bitta ko'rib bahosini berasizlar. Xo'p, avtomashina ukam deganlarga ana, 1.6 konditsionerlari bilan. Puli. Benzinda ekan aka mashina. Hozir benzinda ekan, gazi tugatdi. Lekin metan gazi bor do'stlar. Murojaat qilasizlar, bemalol. Aka, motorda rasxod bormi? Motor zo'r, xadovoy motor. Xadovoy motor zo'r. Hamma yo'q zo'r. Hamma yo'q zo'r. Yurish turishda kamchiligi. Daholasi yaxshi. Qayerdagi mashina? Farg'onaniki edi. Dokument siz bilan bitta uradi? Ha, davernisda minamiz. Davernisda minamiz do'stlar, 2 choydan beri. Yaxshi, choklar ukam deganlarga chok qismlarini qilyapsan. Kelar edi. Orqa oldi but butun ramalari, tablari ham yo'q ekan, behijolat demakdi. Salonlar ana sizlarga orqa tomondan ko'rinishi. Qancha buni pul aka? Xo'p, 6.5 deb aytdik, kelishtirib beramiz. 6500 kelishtirib beramiz, pul zarur. Faqat naqdga ekanda? Naqd. Oltini pastchi, oltini pasti, shtiriga. Shtiriga 6ga bo'lsa beraman. Nomerda. Aha. 50lik. 50'lik 053 53 3550 3550 Jigarlar murojaat qilib aloqaga chiqib ketaverasizlar. Mokrisdan zakaz qilgan mana. Mokrisdan. Pravega qancha buni? 215.000. 215.000 halol. Bo'laveradi aka, bozoringizni bersin. Buni yilichi? Avvalambor
Bunu ilin et çeke. Çerçeve yapsın mı? Maga soğuklarda. 15 mi netçi bu? Kraskası ne kadar? 20 faiz kraskası bırakın. Yürüyen için. 2015 20 faiz kraskası var. Mahmudcan desin çıkardı ki. Hop yürüyenine ettim ortaya. 195 mi 20 faiz kraskası bırakın diyordu. Sons gibrit motor. Kondisyonerleri. Akılar. Sörgü metan gazları. Kanakaya genek üstü yitirin. Geçirgen eken geçirmeken eken. Usudur yaxshi mı? Siz qarayapsiz. Men ko'rdim, o'zim uchun ko'rib qo'ydim. Motor rasvod bo'lmi aka? Motor rasvod bo'lmi? Ash o'g'lim bilan ham yaqin. Rossiya dedim, yaqin keldim. Yashang. Yashang. O'zimiz obunachilardan ekan do'stlar. Hamak, ana sizlarga salonlarimiz holati. Lunonun polik sidenya bar. Ichki salon mana do'stlar, batalki. Stoykalar ukam deganlarga ana. Ko'rasizlar holatini. Ha, bu tomondan mana do'stlar ko'rasiz. Gap yo'q. Ushbu kanalga hammalar tahlil qilamiz. Orqalari chukam deganlarga orqasi muzlab qopdi aka. Tana. Bo'lsa bemalol chiqaradigan akalar, pul mol olinmaydi. Siz bilamizsiz-ku? Nech pul bu? Yetkan bor deyapti. Variantga berasizlar? Faqat naqdga. Oldi kapotda kraska bor. Trilo almashgan. Hozir hamma joyda butun. Bo'lora, bozorchi bozor. Oshina og'ayni qildimi uyda bozordagi? 6 ga bermadi. 6 ga mo'ljalchinda tepiroq ekan do'stlar. 15170. Nomeringiz? 95. Aha. 160. 28.92. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Rossiyadan ularga salom. Rahmat. Mahmudjon kanaliga. Aka, sovuq qalay bo'laman O'zbekistonda? Yaxshimi? Rossiyadan sovuqmi yo bu darajada emasmi? Rossiya issiqmi? Rossiya tekillatgan. Shuni aytaman-da, qattiq sovuq bo'lyaptimi? Minus 12 ko'rsatyapti mashina. Mana do'stlar, Rossiyada ham yo'q sovuq, O'zbekistonda bo'lyapti. Yomon bo'lyapti. O'tinlar tayinlaylari, bratlar, arzon berib yuboraman deyapti. Oltini ko'rdi deyapti, ustiga yurganga berib yuboraman, tamom deyapti. 15 akalar murojaat qilib olib ketaverasizlar, bemalol. Biz davom etamiz jigarlar. Bo'cha aka sizdanmi? Bu yonida shapkalar bor. Oshnog'i sizdanmi bu? Ichib oldingki. Adashtiryapsiz boshqasi bilan. Yo'q, olmay qo'yaringlar. Hozir telefon qilib yotdim. Puli qancha buni puli? Puli, puli. 5700. Yilichi? 11. Bo'ldi, bozoylar bersin. 2011 do'stlar. 5800 ekan ana sizlarga. Bozor turibdi mashinchi do'stlar. Toshnog'i reklama qilib qo'yaymi buni? Yo, shartmas. Yili nechchi o'zi buni? 98. Pulichi? Buni 4000 kam bor. 4000 kam bor. Oldi orqalari yaxshimi? Yaxshi. Bozor qildimi bozor? Yo'q. Bozor qilgani yo'q. Bo'laveradi. 98 4000 puli bor ekan do'stlar. Ruxsat bermadim. Bo'lmasa sizlarga telefon nomerini olib berardim. Yo'q ukam deyapti. Bezoda qilish o'ryapti deyapti. Mana bitta ko'rib qo'yinglar. Hali bozor qilgani yo'q. 4800 dollar 98-yil ishlab chiqarilgan mashina deyapti. Qanaqa gar narxlar? Bitta o'zlar solishtiringlarchi. Yoqsa yoqdi deylar. Bo'lmasa keyin sizlar nomerini olishga harakat qilaman. Bucha hoja aka qo'shib qo'yin. Yili nechchi buni? Yili 2015. 15. Kraskasi qayerda? Ikkita detal oldi krilosda. Ikkita detalda oldi krilosda bor. Balonlarimiz ana do'stlar sizlarga ko'rinadi. Tonirovka qilingan. Salon qismlari ukam deganlarga ana sizlarga salonlarimiz, sideniya, bar, torpeda, magnitofon, ichki holat, patolog qismlari bemalol murojaat qilaverasiz. Xo'p, aka kraska qanaqa kraska? Aha, motor hadavoylari yaxshimi? Hadavoy motorlari zo'r do'stlar. Ikkita kriloda kraskasi bor ekan. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishi, holatlari, bemalol sharoitiga qarab murojaat qilaverasizlar jigarlarim. Sons gibrid motor, gidravlikalari bor, gazlar o'rnatib qo'ygan. Mashina luks konditsioner demoqda. Avtomashina mana sizlarga holati ko'rinishlari. Motor rasvodlari yo'q-a? Hadavoy karobkalarichi? Hamma ham zo'r. Puli qancha puli? 15 dedingizmi buni? 7500 do'stlar kami bor. Bemalol so'rab surishtiraverasizlar. Variantga qanaqa shep? Shumka ham qilingan. Mashina pulni shumka. Shumka ekan, gap yo'q. Variantga kelisha olmaymiz do'stlar.
Fakat yine naht ya. Bozorchi bozor qilyaptim. Telefon nomerini ayting. 99. Aha. 905 48 85. Bo'l aka bozoringiz bersa. Jigarlar murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Bemalol telefon qilaveringlar. Traskachi. Yana bitta do'stlar, Nexia 2. 2013 ekan. Kraskas top toza, motor Sons gibrid. Do'stlarim. Benzin ekan aka. Yurgani qancha buni? 69000. Kraska toza do'stlar, kam yurgan 2013 Sons gibrid motor. 69000 yurgan ekan avtomashina. Mana sizlarga holati. Petnometnosi ham yo'qmi aka? Petnometnosi ham yo'q do'stlar, top toza balonlari ko'ryapsizlar, tonirovkalar qilingan. Salonlari ham mana sizlarga ko'rinishi demoqda. Avtomashina ichki salon, orqa tomon patolog do'stlar. Stokerimiz ukam deganlarga stoker holatlari murojaat qilaverasizlar. Probegini tekshirtirib olaveradi aka. Liboyiga do'stlar tekshirtirib olaverasizlar. Kraskasini ham, probegini ham. Mana eshiklarimiz. Ko'rinishi holati. Orqa tomon chukam deganlarga orqa tomonlarini ham xolis ko'rsatamizlar. Yehey akalar. Bitta ko'rib qo'yasizlar-da endi jigarlar, pollari mana sizlarga. Dalsha ko'ryapsizlar. Hamma zapchaslari bor do'stlar. Qani, kraskasi toza 69000 yurgan Nexia'ning narxi qancha ekan? Puli qancha buni aka? 7500. Variantchi? 4000 puli bo'lsa, variantga ham bera olaman. 4000 puli borga variantga ham gaplashaveramiz, tozasiga kelar baraka qilasiz. Bozor qilyaptimi bozor? 7000 berishdi. Nomerda aka. 93 425 31 31. Valla ki bazarız versin. Sigarlar müracaat kılıp alakıya çıkıp vakit oramız telefon kılasın. Gap yok hakeler. Bu kobold soruyemiz kobold. Neç pul özü pulu kança. Hake bunu koşup beyin reklama ki. Ne reklama? YouTube'da reklamaya koyup beyin maşinesi. Ves flat mi? Asıl koyarım. Ontor mu bu netçi? Ontor ontor. Pozitsiyası çi bu? Bir mi? İkinci payısı yakıyor. İkinci payısı? Orqasini aytaman, pol lüks shakli bu, orqasi oddiy, oldi lüks ekan. Yurgani qancha buni? 94. Kraskachi? Toza toza. Kraska toza 94000 yurgan. Oldi ochiq-a? Akalar 2014 kraska toza 94000 yurgan avtomashina. Mana sizlarga holati. On tomon, orqa tomonlarini ko'rinishlari bo'lsa. Bitta ko'ramiz qani. Motorlarni ham tenik qilib qo'yibdi lekin. Soatda ishlab yotibdi. Mashinaning eng qizig'i akalar benzin. Gap yo'q. Balonlari cho'kam deganlarga Champira o'zini zavodskoy baloni do'stlar. Orqa tomonlarini mana ko'rinishi holati. Orqa akalar kecha yuvgan moykada muzlab qolgan. Ukam ochmay qo'ri deyapti karotchaklar. Orqasi xudo xolasi toza deyapti. Puli qancha boy aka buni? Chep. Narx qancha? Ha, rasmga olmayman. Narx qancha narxi? Buni bo'lish 9000. Variantchi, variant. Yo, variant. Faqat narxga. Nomerni ayting. 90. Aha. 640 08 08. 640 08 08 do'stlar, 90 kodi bilan 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Bo'lish ukam 9700 demoqda. Kommentariyaga yozib qo'yinglar agar arzidimi shu narxga arzimaydimi? Bitta ko'rsatib, bitta yozib qo'ysa, shunga qarab harakat qilamiz gap. Murojaat qildi. Kraskasi toza ekan, lekin yurgani ham azob. Che, buchi qo'shib beray reklamaga. Reklamaga qo'yib beraym. 73000 yurgan ekan. Besplatni yili necha buni aka? Ha? 19 degan, nima degan 19 da? 19. Kraska qanaqa? Kraska mashina ichida bor. 73000 yurgan, shoferda shuda kraska bor, ha? Gazi bor, 4-chi pakalini ekan gazi. Metanmi, propanmi? Metan gazlari bor do'stlar, benzin yuradi. Avtomashina pozitsiya 2 skoresi bu. Mana holati do'stlar. Bitta ko'ringlar, metan gazlari bor ichki salonlarimiz, ya'ni motor holatlarini ko'ryapsiz. Texnik holatda kamchilik yo'q-a, qadovlari yaxshi. Mana kraska emas, petno. Aha, petno mashinada. Bu chiqazganmi, mana. Bo'ldi, bo'ldi chunan. Bo'ldi, Anjon ustalarmi? Anjon ustalar. Anjonli bolalar. Salonlar var do'stlar. Chixol, polik. O'z nomingizdan mashina aka? Puli qancha puli? 9800 tushib beramiz. 9800 do'stlar tushib beramiz. Variant yo'llari chaki?
Variant yolları, barter yolları. Barter an kovrar abi. Bozor kanca kılıyor, bozor. Bozor, şimdi de püstü bilmedin. Hele bir kısımda orada geliyor. Böyle, nömer de ayıttın. 91'li 761 1166 761 1166 91'li 764 1 761 1166 1166 Böyle ki bozoruz versin. 19 dostlar. Bitti joyda aşağı ilk töfkesi var kılız. Atak maşını 71 milimlik yürgen. Bir mal telefon kılıp özün ilgilerden opket orası acı gelirler. Like basıp böyle.